بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز برادر لار مخترم لار. الله سبحانه وتعالى نفذ ومرحمة بل منا أقيد درس ترمزنا نظام تريبز بس استطبع تامس حفظ ابن أحمد الحكمين aqidaga oid ikki yuzta işte, savol javob kitoblarini davom ettiryapmiz shu kungacha biz yigirma uchta savollarni o'qib va ularni javoblari bilan birga o'qib eshittirdik va bugun yigirma to'rtinchi savolga yetib kelibmiz biz bundan oldingi darsimizda la illaha illallohni sharti bo'ylab gaplashayotgan edik va undan ilm yaqin bo'ysunishlik va qabul qilishlik albatta qabul birinchi keladi ya'ni bo'ysunishlik mana shu to'rttasini sanagan edik va bunga sa'd ibn al atiq she'rlarini o'tgan safar aytib o'tgan edik mana shu la ilaha illallohni shartlariga taalluqli bo'lgan yana bugun bir eslatib o'tamiz yaqinun وإخلاص صدق كما محبة وإنقياد والقبول لها زيد ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأوثان قد أولها معنى شو شير إمكان بارك شلاء برياض لباسة جدا ميحشب لدى دا. إلم يقين إخلاص وصدق وبنان برقالك ذا محبات va uni qabul qilishliging va zida sakkizinchisi ziyoda qilindi bu nima ya'ni allohdan boshqa ibodat qilinadigan butlarga kufur keltirishlik mana shu baytlar yodlab olsak juda judayam bir es zehnimizda qolishlik uchun ham juda bir yaxshi qulay baytlar va bugungi darsimiz inshaalloh cho'zib o'tirmaymiz yigirma to'rtinchi savoldan boshlaymiz kitob va sunnatdan ixlosni shart qilinganligiga dalil nima la ilaha illallohni beshinchi shartiga yetib kelibmiz bu ixlos ixlos nima desa tasviyatul qalbi min irodati g'oyrila ollohdan boshqani xohlashlikdan qalbni tekislashlik tozalashlik faqatgina ollohni xohlashlik ixlosuna qalbi min irodati g'oyri ixlosimiz ollohdan boshqani xohlashlikdan ya'ni qalbni poklashlik mana Buna bu narsaga ehtiyot bo'lgin ey kishi deb aytyapti mana bu yerda shayx rahmaulloh ochiq dalolat qiladigan oyatlarni keltirib o'tgan dalil o'laroq taala ala o'laroqogoh bo'lingkim xolis din yolg'iz ollohnikidir haqiqatdan ham mana bu xolis din faqatgina ollohniki mana bu narsada biror bir kishini aralashishlikka biror bir kishini mana bu narsada sherik bo'lishlikka haqqi yo'q va insonlarni mana bu narsada ollohni dinida falonchini sherik qilishlikka ham haqqi yo'q kim mana shu ishni qiladigan bo'lsa allohni ishlarida biror bir kishini sherik qilib qo'shadigan bo'lsa batahiq u ollohga shirk keltiribdi keltiribdibudilollohga u zot uchun diningizni xolis qilgan holingizda ibodat qiling olloh uchun xolis ibodat qilishligimiz kerak mana shu narsa bizdan talab qilinadi mana shuni nomini ixlos deydi kim olloh uchun qilinadigan ishlarda biror kishini deb ziynatlaydigan bo'lsa bu riyo bo'ladi agar mana bu buda sherik qiladigan bo'lsa bu shirkka aylanadi shuning uchun ham alloh subhana va taolo bizni doim dinini xolis qilishlikka bu nima degani dinini faqatgina olloh uchun bajarishlikka va dinni faqatgina alloh uchun taslim qilishlikka va mana bu dinni egasi qilib faqatgina ollohni tan olishlikka buyurilganmiz va nabiy sallallohu alayhi vasallam nasi bi shafaati man la ilaha illalloh min qalbi ilaorohu al buxoriy va ahmad shafoatim bilan saodatli bo'luvchi inson xursand bo'luvchi inson chin qalbidan xolis la ilaha illalloh deb aytgan kishidir mana bu chin qalbdan aytishlik insonni o'z o'zidan amalga chorlaydi har savolimizda eslatib o'tyapmiz bu narsani la ilaha illallohni bitta shartini ushlab olib mana mana shuni qilsa bo'ldi jannatga kirar kirarkanku deyilmaydi labudda mana bu la ilaha illallohni yuqorida sanab o'tganimiz yettita yoki sakkizta shartini bajarishlik kerak keyin shunda to'liq bo'ladi mana bu hadislarni boshqa hadislar bilan birga tushunamiz deb yuqorida ham aytib o'tdik q <laughs> nabiy sallallohu alayhiva vhul buxoriy va muslim nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki albatta alloh subhana va taolo uni o'zini yuzini xohlab la ilaha illalloh degan kishi uchun jahannamni harom qildimana shu narsa bilan ollohni yuzini xohlab degani xohlab ollohni yuzini xohlashlik mana shu ixlos mana shu ixlos degani shuning uchun ham bu yerda dalilni de, shuning uchun mana shu ixlos haqidagi berilgan savolni keltirib o'tdi haqiqatdan ham inson xolis bo'lsa o'zi qolgan ishlari to'g'rilanadi inson xolis bo'ladigan bo'lsa qolgan shartlarni ham olib keladi o'zi mana shu ixlos haqidagi qisqacha dalil va javoblar aytib o'tganimizdek bu kitobimiz muxtasar miktab bo'lgan kitob bo'lganligi uchun uzoq ushlanib o'tirmaymiz yigirma beshinchi savol mu kitob va sunnatdan sidiqni mana shu la ilaha illallohni sharti ekanligiga dalil nima بو... قال الله تعالى: ألف لام ميم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الله سبحانه وتعالى أجابر يبر اسلوبته مو حياتنا أساسي مزموننا اي تبوتكي insonlar iymon keltirdik deb turib sinalmasdan tashlab qo'yilamiz deb o'ylashyaptimi şey badaqiq biz ulardan oldingilarni ham sinaganmiz nima uchun sinaganmiz alloh olloh va taolo sodiqlarni va koziblarni bilishligi uchun sinagan <imline> mana shu yeri bizga muhim yeri amanna iymon keltirishlik va iymon keltirgandan keyin insonni iymoni sinaladi va mana shu imtihonda turib bersa sodiq bo'lgan kishilardan bo'ladi va alloh subhanva taolo uni azaliy ilmi bilan bilgan bandasini qalbida sidiq bormi yoki yo'q imtihon qilib uni o'ziga isbotlab qo'yadi xolos bu yerda alloh subhanva taolo aytmoqchiki albatta inson sinaladi iymon keltirdim degan kishi borki sinaladi shuning uchun abdulloy ibn masud roziyallohu anhu aytardilarki inson to robbisini ko'rguniga qadar sinaladi to robbisini ko'radi keyin shunda sinov to'xtaydi o'lgandan keyin qanday sinov bo'lishi mumkin desa qabrdagi sinov bor va undan keyin mahshardagi holatlar va hammasi ya'ni va lekin inson asosiy tamal toshini mana bu hayoti dunyosida qo'yadi qaysi taraf sohibi ekanligini inson mana shu hayotida qo'yadi qabrda emas mana shu hozirgi yashab turgan hayotimizda qo'yiladi mana shu bizni asosiy hayotimiz inson yo uyoqlik yo buyoqlik bo'ladi alloh sbhan taolo barchalarimizni o'ng taraf egalaridan qilgan bo'lsin demak muallif rahmulloh bu yerda dalil qilib keltirganligini sababi olloh sodiqlar kim koziblar kim bilishlig uchun degan joyida mana shu sidiq hozir bizga dalil bo'lyapti mana bu yerda olloh sodiq mo'minni bilishlik uchun imtihon qiladi sodiq mo'minni bilishlik uchun mo'min bo'ladi va undan keyin albatta sidiq keladi nabiy sallallohu alayhi vasallam ma min ahadin aytadilarkidu alla illaha illalloh va anna muhammada rasululloh muiymon kitobida keltiriladi mana bu hadislar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki qaysi bir kishi borki la ilaha illalloh muhammad rasululloh degan chin qalbidan sidiq bilan aytgan kishi borki illo unga alloh anva taolo jahannam o'tini harom qilgan sidiq qalbidan sidiqdan aytgan bo'lsada shu narsani sidiqni biz avvalgi darslarimizda aytib o'tdikki dangasaligini tark qilishlik va so'zini amal bilan isbotlashlik kerak inson bir birodariga falon narsani deydi iston narsani deydi va yo'lga chiqishidan oldin jihodga chiqishidan oldin ilmga chiqishidan oldin bir narsalarni deydi to'g'rimi shuning uchun mana shu narsalarni deyishdan oldin o'ylashligimiz kerak bu narsalarni iloji boricha ichimizda sir saqlashligimiz kerak tushunyapsizmi kelishdan oldin hammaga e'lon qilib man jihodga ketyapman mjohid bo'lyapman hali yetib bormasdan turibman shomdaman yoki bu buyoqdagi birodarlarga chiqib inshoolloh man man hamma narsani kechib kelyapman bu katta gaplar birodarlar bu oddiy gaplar emas siz robbingiz uchun bir narsadan kechyapman dedingizmi endi sinov keladi shuni hech qachon esimizdan chiqarmasligimiz kerak banda mana shuning uchun kamtar bo'lsa so'zi kam bo'lsa juda yam bir chiroyli bo'ladi qilmaydigan ishini aytmaslik kerak va hali qilmagan ishini ham indamay sukut qilib tursa جدا بري يحشر بلد وقال للاعرابي الذي علمه شرائع الإسلام إلى أن قال والله لا أزيد عليها ولا أنقص منها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق. عربية نبي صلى الله عليه وسلم إسلام شريعتنا كان حيث لرد وعطيك الله كقسمك. بني براء نار سني زيادة مقيماً وبننا براء نقص مقيماً agar inson o'ziga ishonch bildiradigan bo'lsa haqiqatda juda bir qattiq ishonchi bo'lsa gapirishlikda ziyon yo'q lekin zamonamizda juda yam bir inson o'zini iymoniga besh ketiborishligi boshqa masala xatarli masala shuning uchun g'olia sukut qilib ish qilganimiz yaxshiroq bo'ladi nabiy sallallohu alayhi vasallam u ketgandan keyin aytdilarki aflaha insodiq agar sodiq bo'lsa haqiqatda gapida turib bersa najot topdi dedilar biz ham o'zimizga va birodarlarimizga aytamizki haqiqatda birodarlarimiz aytgan so'zlariga degan aytgan gaplariga tur berishsa inshaalloh najot topamiz hammamiz bilamiz qaysi yo'l to'g'ri qaysi yo'l xatoligini g'olib ya'ni qalbida maraz bo'lmagan odam bo'lsa biladi bu narsalar juda bir yashirin yo'llar emas lekin bu yo'lda turishlik muhim mana shu sidiq bir ishni oxirigacha qilishlik jihodga kirishdan oldin robbisiga va'da berdimi yo robbim kirgandan keyin man kofirlarga qarshi jang qilaman deb kirdimi bu yerda endi har xil oddiy bir fitnalarni ko'rib oddiy bir narsalarni ko'rib chiqib ketishligi bu insonni sodiqligiga dalolat qilmaydi shuning uchun jihod borki fitna bo'ladi jihod borki xoyin bo'ladi jihod borki sodiq bo'ladi jihod borki shahid bo'ladi jihod borki g'oziy bo'ladi va jihod borki uni tark qiluvchilar ham bo'ladi hech kim o'ylamasinki ichkarida bir besh yulduzli jihod bo'lyapti hozir kirsak hamma to'g'ri yo'lda shular bilan birga qo'shilib ketamiz bu yerda to'g'risi bor xatosi bor yani hamma yo'lni davo qilaveradi va albatta insonni aytayotgan so'zlariga davosiga nima ish qilayotganidan bilinadi bu narsa juda bir yashirin bo'lmaydi va lekin muhimi o'zingiz bitta bo'lib qolsangiz ham jihod qilishingiz kerak eng muhim narsa mana shunda hamma inson jihodda ozgina fitnani ko'rsa tashlab chiqib ketaversa yoki ozgina kofirlarni qo'li baland kelganini ko'rib qolsa tashlab chiqib ketaversa qachon jihod bo'ladi unda ho'p mana shu kofirlarni qo'li baland kelib qolgan paytida qaytib yana musulmonlarni qo'li baland kelishligi uchun nima qilish kerak kim qurib beradi bu narsani endi bir toifa qirilib yo'q bo'lib ularga qarshi kurashib qaytib shu vaziyatni qurib bergandan keyin kelamizmi unda qanaqa ma'no qoladi bizni jihodimizdan shuning uchun jihodda bir kelindimi hayot bor bu yerda yoki shahidlik bor Ya'ni bu narsa ya'ni hamma kelgan odam borki birdaniga shahid bo'lib ketmaydi-da, bu yerda hayot bor yashaladi n keyin ko'riladi va dushman uradigan joylar bor urmaydigan joylar bor va sekin sekin ko'rib ya'ni jihod davomida yashab osha qilib tajriba orttirib o'zizdan keyin kelganlarga keyin bu narsani o'rgatib mana shunday davom etadi bir jamoat keladi jamoatni bir qismi shahid bo'ladi bir qismi qoladi nimaga Alloh subhanahu va taolo bularni saqlab qo'yadi nima uchun keyingi avlod ko'rgatish kerak bo'ladi jihoda mana shuning uchun ham jihodda ko'rasizki ba'zi shayxlar 20 yil o'ttiz yillab yashaydi nima uchun desa mana shu keyingi yangi avlodga o'rgatishlik kerak unda malaka bor olloh subhana taolo sodiq bo'lgan insonlarni bir qismini baribir saqlab qoladi hamma qirilib ketmaydiku sahobalarni ham qarang bitta bitta o'rganib o'rganib keyin shahid bo'ldi uni orqasidan o'rganib o'rganib yashab keldi keyin shahid bo'ldi mana shu kungacha mana jihod mana shunday bo'lib ulanib ulanib kelyaptida bu ollohni kev kavniy sunnati ya'ni bir jamoatni birdaniga bor ana jihod qil demaydi ularga o'rgatuvchi kadrlarni beradi olloh bu kadrlar qayerda paydo bo'lgan osmondan tushganmi yoki tashqarida yurib birdaniga ki jihodga kirib yillar davomida o'qib yurib keyin jihodga ki kirib amaliy qo'llab beradimi yo'q ha, ya'ni ham nazariy ham amaliy bilgan odamlar chunki abdulloh atlardek san kutubxonani ichiga kirib o'qib o'tiraverganing bilan faqat nazariychisan nazariyotchisan san hali amal bobiga tushganing yo'q qachon amal bobiga tushasang mana shu o'qigan aytgan gaplaringni qo'llaysan keyin ko'rinadi sani kimliging deydi shuning uchun ham jihodda yurgan sheyxlar o'ylamasinki insonlar birdaniga mana shunday sheyx bo'lib qolgan yo'q ularni bosib o'tgan yo'llarini qarash kerak sheyx husama billadin ayman zavohiriy sheyx abdulla azom yoki sheyx ibrohim rubesh va anvar a bir qancha sheyxlar nasr uhayshi qosim rimiy qancha qancha sheyxlar borki hammasini hayot tarzida tarixiga qarasangiz ular ilm bosqichini undan keyin amal bosqichini undan keyin sinov bosqichini va undan keyin boshliqlik bosqichini bosib o'tgan kishilar olloh ularni tayyorlab tayyorlab kelganda ya'ni alloh subhana taolo bir ummatga albatta unga bitta bosh tayyorlab beradi va endi bunga turadigan insonlar turish kerak oxirigacha nima bo'lsa ham suv kelsa simirib tosh kelsa kemirib turishlik kerak jihod mana shu bilan keyin qoyin bo'ladi ha deganda bir narsa bo'lib qolsa bo'ldi fitna bo'ldi hamma narsa tugadi deb chiqib ketaversa ha deganda qo'rqib chiqib ketaversa kim qiladi jihodni unda kofirlarni qarang yillar davomida sabr qilib davlatini quryapti yillar davomida sabr qilib mana mujohidlarga qarshi kelib falon yurtlardan kelib urishyapti ularni yerida afg'onistonda deysizmi suriyada deysizmi suriya ularni yeri emas yoki afg'oniston ularni yeri emas o'sha yerga kelib urishyapti nahotki biz endi shu yerni egasi bo'la turib taslim bo'lsak ular qayerdan kelib bizni yutib ketsa mana bu narsaga -e, oliylikni xohlagan oliy jannatlarni xohlagan nafs hech qachon rozi bo'lmaydi bu xorlikka turib berishligimiz kerak mana jonimizni qurbon qilish uchun kelganmidik ana o'lim ana oldimizda kofir ancha bo'lsa yotibdi mana shunga bor kuchimizni bor aqlimizni ishlataylik hech bo'lmasa shu ummatga tarixda mana shunday rijollar o'tgan ekan degan narsaga bir yozilishiga sabab bo'lib qolaylik ertaga i̇şte bizdagi bizdan qolgan kishilar tarix o'qiydigan bo'lsa birorta bir rijol o'tmagan ekanda demasin bizdan avvalgi rijollar o'tdimi umar muxtorlar ha bin billadilar o'tdimi bu davrimizda ham bo'ladi bunaqa kishilar biz mana shunaqa kishi bo'laylik albatta biz tarixda yozilishli uchun ibodat qilmaymiz olloh uchun ibodat qilamiz lekin olloh uchun qilsangiz mana shunday natija qoladi o'zi shuni yaxshilab unutmasligimiz kerak va biz keyingi avlodlarga ham keyingi avlodda ham o'ylashligimiz kerak va musulmon ummatini tarix qanday yozilayotganligiga e'tibor berib qaraylik e'tibor <imitabar> berib qarang mavqeiz qayerda bir avlod bo'lgan ekan shu tog'utga qul bo'lib o'tib ketgan ekan degan tarix bo'ladimi endi yo'q albatta inshaalloh harakat qilsak alloh bizga katta ne'matni berdi va shomga kirish yo'llarini ham qilib qo'ydi va o'zini ahllarini qilib qo'ydi alhamdulillah o'zbek jamoati bor bu yerda yolg'iz o'zigiz bo'lmaysiz o'zbek o'zinizni zaboningizdagi odamlar bor va alloh ya'ni sharoitlarni yaratib beradi ekanda De. shu allohdan yordam so'rab ojizlardan bo'lmasdan johodga qasd qilgan birodarlar qasdimizni jiddiy qilib erkak bo'lgan holatda kelib mana shu ibodatni asrimizdagi bir katta ibodatni davom ettirishimiz kerak va ilm o'qib ham jihod qilsak ilm va jihodni jamlagan bo'lamiz undan oshiq katta ne'mat bo'lmasa kerak bu dunyoda insongada mana shu yigirma beshinchi savolimiz bo'ldi sodiqlik haqiqatda juda judayam bir katta buyuk sifat bunga juda judayam kam kishilar erishadi alloh barchalarimizni mana shu sodiqlardan qilsin amin yigirma oltinchi savolimizsroti kitob va sunnatdan la ilaha illallohni sharti muhabbat ekanligiga dalil nimaey iymon keltirganlar sizlardan kim agar dinidan qaytib ketadigan bo'lsa kim deganda shaxs haqida gap ketyapti e'tibor qilamiz <fesewfeyatillahu> alloh taolo tez orada bir qavmi olib keladi u qavmni alloh yaxshi ko'radi va mana bu qavm ham ollohni yaxshi ko'rishadi qavm olib keladi haqiqatda dindan bir kishi chiqib ketsa olloh qavm olib kelaman deyapti demak islom dini hech qachon orqaga ketmaydi faqat ziyoda bo'ladi undan hech xavotir olmasligimiz kerak mana buni zamonamizni muhaddislaridan bo'lgan shayx abdulaziz turayfi ajoyib bir mana shu oyatdan istifoda olgan shunday qilib bu yerdagi muallif rohmalloh bu oyatni keltirishligiga sabab alloh subhana taolo bir qavmni olib keladi u qavm olloh ibhibbunahu ya'ni ular ollohni yaxshi ko'rishadi yaxshi ko'rishlik demak la ilaha illallohni shartlaridan bittasi kim mana shu kalimaga g'azab qiladigan bo'lsa yomon ko'radigan bo'lsa u bu kalimani ahlidanemas bu dinimizdan hamemas va nabiy sollallohu alayhi vasallam anas roziyahu anhudan rivoyat qilingan hadisda aytyaptilarki hadisimiz buxoriy va muslimda imom bobida keladiki kimda mana shu uchta narsa bo'ladigan bo'lsa iymon halovatini topibdi yakunlloh olloh va rasuli boshqa hamma narsadan suyukli bo'lishligi

iymonimizni but qiladi halovatini topasiz odam halovatda yashaydi olloh va rasulini haqiqiy yaxshi ko'rsin inson halovatda yashaydi mana bu halovatda inson dunyodagi butun mazalarni yig'ib kelsin butun rohatlarni yig'ib kelsin bu topa olmaydi inson iymon halovati shunday narsaki atrofingiz buzilib ketgan uy bo'lsa ham tepangizda samolyot bo'lsa ham yoki vertolyot bo'lsa ham ya'ni kofirlar sizga hujum qilib kelsa ham qanday holatda bo'lsangiz ham siz halovatda yashaysiz nima uchun chunki olloh va rasulini yaxshi ko'rdingiz va olloh va rasuli aytgan yerga keldingiz bo'ldi sizni qalbingiz halovatda siz jihod qilmasdan qochib yuring ilm o'qib oling keyinchalik kiraman yeb deb yashang mana shunday deb yashang qalbingiz siqilib yashaydi mana bu narsani judayam ko'p birodarlarimiz sinab o'zlari ham aytib berishgan man voqealikdan gapiryapman shuning uchun o'zlaridan eshitganligim uchun aytyapman qalbi to'liq xotirjam bo'lmaydi qachon ollohni aytganini qilib shu yerga kiradi keyin ki qalbi nafas oladi bir qalbiga rohat kiradi mana shu olloh va rasuli hamma narsadan ko'ra suyukli bo'lishligi nabiy sallallohu alayhi vassallam hayotini jihodsiz tasavvur qila olasizmi nabiy sallallohu alayhi vasalam ko'rinishlarini qilichsiz tasavvur qila olasizmi tarixlarini hech kim tasavvur qila olmaydi illo makkada olloh subhana taolo ruxsat bermadi ya'ni da'vatni da boshlanishligi edi lekin nabiy sallallohu alayhi sallallohualayhivlam qolgan hayotlari undan keyin abu bakr umar usmon ali muaviya butun xalifalarni hayoti qanday o'tdi jihodsiz o'tdimi balki ma'rakada o'tdi jangu jadalda o'tdi agar bizni boshimizga shularga kelgan fitna kelganda ollohu alam juda ko'pchiligimiz turib bera olmasdik mana bularni boshidan juda katta fitnalar o'tgan lekin turib berishdi işte, jihod qilishdi işte. shuning so, uchun fitnani ro'kach qilmaslik kerak hamma yerda fitna bor tinch turgan odamlarni orasida fitna yo'qmi bor toliblari orasida fitna yo'qmi bor yoki tog'utlarni ostida yashab yurgan musulmonlarni orasida fitna yo'qmi bor fitna hamma yerda fitna bor qayerda fitna yo'q bu dunyoni o'zi boshidan oxirigacha fitna va bundan bo'lib ham umar roziyallohu roziyaaanhuni vafotidan keyin fitna eshigi ochilgan qiyomatgacha fitna kuchayib boradi mana shu hayot va inson olloh va rasuli aytgan ishni qilsin mana shu fitnadan omonda bo'ladi agar mana shu ishni qilmaydigan bo'lsa fitnalarni oqimida oqib cho'kib ketadi keyin u faqatgina o'zini malomat qilsin ana e bu yigirma oltinchi savalımız buldu. 27. savalımız Mâ delil el mu'alete lillâh vel mu'adeti li eclihi. Mâne şu la ilahe illallah uçun düşmançilik kılıç, Allah uçun dostlik kılıç ve Allah uçun düşmançilik kılıçliğine delilin eme. Nemi uçun musannif rahmetullah mâne bu savalını kilitir yaptı. Allah uçun dostlik kılıç ve Allah uçun düşmançilik kılıçliğine delilin eme deyip nemi uçun bu savalını taşıdı. Çünkü bundan oldin biz la ilaha illallohni yettinchi sharti muhabbatni aytdik ollohni yaxshi ko'rishlik allohni yaxshi ko'rishlikdan tabiiyki ollohni do'stlarini yaxshi ko'rishlik va dushmanlarini yomon ko'rishlik al valo val baro degan tushuncha kelib chiqadi mana shuning uchun ham musa bu narsani keltirib o'tyapti va hamad ibn atiq rahmaulloh o'zlarini kitoblarida keltirib aytadilarki qur'onda al valo val barodan ko'ra ko'p oyatni ko'rmadim al valo val barodan ko'ra ko'p oyatni ko'rmadim deb aytadi ya'ni juda ham ko'p o'rinda kelgan haqiqatda mana bu yerda musanifrhlloh quyidagi oyatni ya ayyuhallazina amanu la wan nasara ba'dhum ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. keltiryaptilarkijudayam mashhur oyat ko'pchiligimiz bilgan oyat va mana shu al valo val baro o'zi hayotda mazmuni hisoblanadi mana shu bilan hayotga maza kiradi bo'lmasa siz kofir yonida yashayversangiz nima bilmasangiz sizga mo'minni ham kofirni ham farqi bo'lmasa hamma birga aralashib yuraversa bu hayotda tuzi yo'q qachon tuz kiradi siz ollohni do'stlarini do'st qilib tutib dushmanlarni dushman qilib tutib ularga baroat e'lon qilar ekansiz ulardan birinchi bezor bo'lib keyin ularga qarshi jihod qilmas ekansiz hayotingizni tuzini topolmaysiz ey mo'minlar yahud va nasorolarni do'st qilib tutmanglar deyapti alloh yahud va nasoro va yahud va nasoroni jinsida bo'lganlar alloh subhanava taolo juda ikkita katta sinfni sanab o'tyapti chunki qiyomatga yaqin musulmonlarni eng ko'p ergashadigan dini mana shu yahud va nasorolarni odatlari bo'ladi ya'ni odatlarni eng ko'pi yahud va nasorolarni odati bo'ladi mana sufilarni hayot tarzini qarang yoki bizdagi vatandagi yangi yil bayramlari hammasini qarang hamma ergashishliklar <laughs> yahud va nasorodan <laughs> olingan yoki mana bu saroy ulamolar ilmini sotishligi olloh subhanaa taoloni ilmini arzon <laughs> garovga sotishligi dunyosi uchun yoki bir <laughs> to'utni qo'ynida yashaganligi uchun u unga bir katta mansab berib qo'yganligi uchun mani gapimni hamma eshityapti youtube mani minglagan yuz minglagan odamni ko'ryapti deb o'ziga o'zi maftun bo'lib mana bunday insonlarni adashib yurishligi xuddi yahudiylarni sifatlariga o'xshab ketadi yoki insonlarni na dinni qizig'i bor na dinni ahkomlarini qizig'i bor bo'lgan holatda hech narsani o'rganmasdan yashashligi nasoralarga o'xshab ketadi shuning uchun ham g'ayril mag'dubi alayhim deb bekorga olloh mana bu narsani har namozimizda o'qiydigan qilib qo'ymadi ularga g'azab qilingan va adashgan toifalarga ergashishlikdan o'zi panoh so'raymiz mana shuni sababi g'azab qilinganlar yahudlar chunki ilm borida amal qilmagan edi va adashganlar nasoralar ular umuman ilm ham o'rganmagan edi mana shu ikkita sifatni bugungi ummatimizda topamiz oma bo'lgan kishilarda qarasangiz oddiy g'usl nimaligini bilmaydi siz la ilaha llollohni qo'ying 'usul nimaligini bilmaydi a lekin davo qilishligi musulmonlik deydi yani, namozni aytmayapmiz biz g'usul nimaligini bilmasligi bu narsa katta bir musibat bu o'zi oxir zamon fitnalaridan shuning uchun olloh yahud va nosorolarni do'st qilib tutmanglar bu do'st qilib tutishlik albatta u bilan birga choy ichib o'tirib u bilan birga yashab opa chopo bo'lishlik degani emas eng kichik ko'rinishi vujudul mayl fil qalbi va rido qalbda ularga nisbatan moyillikni bo'lishligi va rozi bo'lib qolishlik ishlariga mana shuni o'zi ularga do'st qilib tutishlikka o'zi yetadi ularni ba'zilari ba'zilariga do'st sia Sıla emas ularni ba'zilari ba'zilariga do'st ya'ni ular bir birini jinsidan bo'lgan ikkalasi ham mushrik va bir birini jinsidan bo'lgan toifalar sizlarga umuman aloqasi yo'q bo'lgan shuning uchun do'st qilib tutmanglar sizlardan kim ularga do'st bo'lsa do'st qilib tutadigan bo'lsa bas u o'shalardandir bo'ldi tugadi bitta do'st qilib tutishlikni o'zi ming minhum bo'lib qoladi sizlardan bizdan bo'lib turgan odam bir pasda ulardan bo'lib qoladi osonmi shunaqa desa yo'q oson emas asli v lekin inson mana shu narsaga yillar davomida qalbida shu bir narsa shakllangan bo'ladida keyin birdaniga zohirda tosh o'thsa bizga oson birdaniga bo'lib qolganga o'xshaydi aslida u odam yillar davomida qalbida bu tuyg'ular bo'lgan bo'ladi inson birdaniga dindan qaytib ketmaydi mana bu narsa yillar davomida shakllanib qalbida sekin sekin ularga nisbatan muhabbat uyg'onib ularni qilayotgan ishlarini to'g'riroq deb o'ylab qolishlik ularni ko'tarib chiqayotgan g'oyalarini yoki demokratiyani bizni to islomimizga chiqib orisgmiz uchun bir vosita bo'lar ekan bu ayni zamonimizga tushar ekan deb o'ylab qolishligi mana shu narsalar ayna alloh subhanaa taolo qaytargan ishlar kim mana shu ishlarni qilib ular bilan mana shu manhajini to'g'ri deb e'tiqod qilib qoladigan bo'lsa o'zi shuni jarat shuni o'zi bilan ulardan bo'lib qola qoladi olloh subhana taolo va rasuluhu allazina amanu." Sizlarning do'stlaringiz kim faqat innama kalimasi yani hasr uchun ishlatiladi Sizlarning do'stingiz kim desa Alloh va rasuli va iymon keltirganlar bo'ldi bizning boshqa do'stimiz yo'q Alloh va rasuli va iymon keltirganlar Alloh va rasuliga haqiqiy iymon keltirgan kim mana shu Alloh va rasuli va mu'minlardan boshqa tarafdan do'st qildiradigan bo'lsa bu odam zalolatga ketibdi ki va bir tang hayotda yashaydi bu odam bu odam hech qachon baxtli bo'lmaydi chunki olloh hasr qilib qo'ydi belgilab qo'ydi olloh va rasuli va mo'minlar bo'ldi kim shularga qo'shilmaydigan bo'lsa adashgan ekanligiga bu narsa kifoya qiladi yoki boshqa oyatda ya amanu aytyaptikiey iymon keltirganlar otalaringizni akalaringizni agar ular iymondan kufrni afzal deb biladigan bo'lsa ularni do'st qilib tutmanglar chunki ular sizlarni dininglarda emas yoki boshqa oyatda la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir man oyatdaollohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan kishilarni qavmlarni Alloh va uni payg'ambariga muxoliflik qiladigan urushadigan kishilarga garchi ularni o'zlarining otalari yoki o'g'illari yoki aka ukalari y qarindoshlari bo'lsalar ham do'st qilib tutayotganlarini ko'rmaysiz topmaysiz deb Mujodala surasida aytadi Alloh subhanahu va taolo Haqiqatan ham olloh va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa odam o'zini qarindoshlari agar mana bu olloh va uni rasuliga qarshi chiqadigan bo'lsa buni diniga qarshi kurashadigan odam bo'lsa bo'ldi uni do'st qilib tutolmaydi u asli xohlasa ham do'st qilib tutolmaydi olloh va rasuliga haqiqiy iymon keltirgan odam borki xohlasa ham do'st qilib tutolmaydi chunki ular u boshqa dunyo bu boshqa dunyo u bir vodiyda bo'lsa bular bir vodiyda u mashriqda bo'lsa bular mag'ribda u suv bo'ladigan bo'lsa bular olov ya'ni hech qachon birlashmaydi bu narsa narsaey iymon keltirganlar dushmanimni sizlarni dushmaniglarni do'st qilib tutmanglar deb aytyapti olloh subhanva taolo dushmanim va dushmaninglar deyishidan oldin dushmanlarni bayon qilgan aslida mavhum narsani gapirmaydi olloh dushman dedi kim u deb o'ylanib qolmaysiz dushman kim biz aytganimiz olloh va rasul va iymon keltirganlardan tashqari bo'lgan toifalar hammasi asli bizga dushman hisoblanadi va mana bularni do'st qilib tutma bo'ladi mana shu yerda biz qarindoshchilik mehr muhabbati bilan umumiy ya'ni tug'ma yaxshi ko'rishlik bilan o'zi ota onasini boshqani din yo'lidagi hamkorlik qilish va din uchun yaxshi ko'rib yomon ko'rishligni aralashtirib yubormasligimiz kerak mana shu yerda bir toifa mashriqqa ketgan bo'lsa bir toifa mag'ribga ketgan ya'ni bir toifa umuman ota ona qarindoshliklani uh, bir tug'ma fitrat bilan yaxshi ko'rishligini ham man qilib yuborgan va bir toifa u umuman hamma jamoatni yaxshi ko'rib da'vat qilsa bo'laveradi qo'llarini o'pib boshqa qilib shu kofir bo'lgan toifalarni chiroyli davat uchun ular bilan birga yashab go'shtlarini yeb birga nima qilsang bo'laveradi deydi va bir toifa umuman hamma narsani man qilib tashlaydi yo'q bu yerda fitriy narsa borki fitriy qarindosh urug'chilik ota onangizni o'zi yaxshi ko'rishligingiz bu boshqa narsa va lekin din masalasida bo'lib turib ham mana shu narsa to'sqinlik qiladigan bo'lsa endi mana bu yerda xatolikka yo'l qo'yiladi o'zi din uchun ajralishlik kerak bo'lgan o'rinda ham ota onani yaxshi ko'rib yoki qarindosh urg'ini yaxshi ko'rganidan dinidan voz kechib yuorsa yoki din aytgan vojibotlarni qilmasa mana shu yerda unda zaiflik bor deymizda ota onaga qarindoshlarga yaxshi so'zlarnaveradi lekin u bilan birga bo'linmaydi masiyatiga sherik bo'linmaydi uni yo'lida birgaman deyilmaydi u bilan boshqa boshqa umuman odam lekin yaxshi muomala qilib ko'rishganda da'vat yo'lida gapirilaveradi modomiki da'vat qilishligimiz uchun bizga halimlik kerak halimlik bo'lmaydigan bo'lsa kimni ko'rsak unga o'shqiraversak davat bo'lmaydi to'g'rimi da'vat qilishlik uchun labida yaxshi gapirishi kerak hikmat bo'lishi kerak albatta kimgadir qattiq kimnidir yaxshi gapirishi kerak da'vat borasidan baribir gapirasiz lekin siz u bilan birga emassiz uni yo'lida emassiz qalbingiz undan bezor uni amallaridan bezor faqat siz da'vat qilmoqchisiz bu boshqa narsa bo'ladi va masalan bir kishi agar nasroniy ayolga uylanadigan bo'lsa u bilan jumo qilishligi bor <laughs> uni yaxshi ko'rishligi bor lekin dinini emas yoki uni ishlarini emas balki uni da'vat qiladi ya'ni dinimiz ahli kitoblarga uylanishlikka ruxsat bergan albatta hozirda juda judayam bir nodir bu ko'rinishda ya'ni ahli kitoblar bo'gan ayollar umuman ma'noda ruxsat berilgan va mana bu ayolini yaxshi ko'rishligi mumkinmi u odam yaxshi ko'rishligi mumkin jibilliya deydi masalan firiy ko'rinishda ota ona qarindosh masalan vatanini nabiy sallallohu alayhi vasallam makkani yaxshi ko'rgan to'g'rimi va lekin u yerdagi insonlarni u yerdagi butlarni yaxshi ko'rganmi yo'q albatta xuddi mana shu narsani ajratib olishimiz kerak mana shu yigirma yettinchi savolimiz <laughs> tushunarli bo'ldi deb o'ylayman bu al valo val baro tushunchasi alvalo birodarchilik qilishlik al baro kofirlardan baroat e'lon qilishlik va mana shu narsa la illaha illallohni ma'nosini ham o'z ichiga oladi ya'ni ollohdan boshqa ilohlarni inkor qilishlik al valo <laughs> demak ichkarida de birodarlar bilan bo'lgan birodarchiligimiz bo'lsa baroat bizni qobig'imiz bo'ladi xuddi tuxumni qobig'i bo'lgani kabi mustahkam baroat bizni qobig'imiz bo'ladi shuning uchun ham inson baroatni yaxshi qurib olmaydigan bo'lsa kim bo'ladigan bo'lsa do'st qilib tutib olaveradi ko'ziga chiroyli ko'rinsa yaxshi gapirib qo'ysa yoki unda bir ikkita sidiqlarni ko'rib qolsa yolg'on gapirmasligini ko'rib qolsa muhabbat qo'yib yuboradi yo'q u bilan o'zi ish hal bo'lmaydi to'g'ri masalan ba'zi bir qavmlarda rost gapirishlik ularda odat bo'lishi mumkin va masalan xiyonat qilishlik yoki ishlarni chala chulpa qilishlik qaytarilgan bo'lishi mumkin ularda tabiiy narsa ya'ni chunki bu narsani jamiyat o'zi taqozo qiladida odam rost gapirmasa ishlarni sidq dildan qilmasa u jamiyatda u odamni o'zi firma ochgan bo'lsa firmasi ham yurmaydida bu jamiyat o'zi shu narsani taqozo qiladi biz endi jamiyat taqozo qilgan narsani ko'rib dindagi birodarchilik qilibmz unga qaraymiz u dinga kirganmi kirmayimi eng katta narsa allohga ibodat qiladimi yo'qmi mana shuning uchun ham kofirlar qancha sizga sovg'alarni berib peshoningizni o'psa ham baribir kofir va mu'minlar qancha sizni urib tepsa ham sizni so'ksa ham baribir mu'minda. Shu uchun ularni biz yaxshi ko'rishlikka buyurganmiz mu'minlarni, nima qilsa ham ularni amallarni to'g'ri yomon ko'rishimiz mumkin Mu'min odamda masalan munkar sifatlar topilishi mumkin topilishi mumkin amalni yomon ko'ramiz o'zini shaxsan baribir yaxshi ko'rishimiz kerak lekin kofirni, kofirchi kofir ishlarini yaxshi qilibdi shu ishni deyish mumkin mumkin narsa bu valoga kirmaydi masalan binolarni yaxshi quradigan bo'lsa mashinalarni yaxshilab chiqaradigan bo'lsa to'g'ri gap aytishlikda bu tan olishlik yaxshilab chiqaradi yaxshilab chiqaradi lekin u kofir tushuntira oldikmi ya'ni hamma narsani yaxshi tomonini ko'ra olishligimiz va yomon tomonini ayta olishligimiz kerak mana shu narsa avaboi mahkam ushlashligimiz kerak mashinasi yaxshi deganimiz bilan ularni diniga kirmaymiz faqat ularda ishlab chiqariladigan narsani ay aytilishligi mumkin bo'lgan narsalardan va buni me'yori bo'lishi kerak albatta va shu bilan endi biz uni dindagi birodar qilib tutib olmaymizda mana shuni nuqtani ajratib olishimiz kerak mana shu la ilaha illallohni yettinchi sharti muhabbatdan kelib chiqqan narsa bo'ldi al valo val baro ya'ni allohni yaxshi ko'rishlik orqali biz nima qilamiz ollohni do'stlarini yaxshi ko'ramiz amanu va kanu yattaqun iymon keltirib taqvo qilganlarni yaxshi ko'ramiz va kofir bo'lgan qavmlarni yomon ko'ramiz yigirma sakkizinchi savolimiz

muhammad rasululloh deb guvohlik berishlik haqida gaplashyapmiz demak hali birinchi rukundamiz va birinchi rukundan la ilaha illallohni o'tdik uni ikki qismga bo'ldik uni shartlarini o'tdik endi shu la ilaha illalloh ikkinchi qismi nima muhammad rasulullohga keldik mana shu muhammad rasululloh deb guvohlik berishlikni dalili nima deb savol qo'yilyapti 28 savol bu yerda dalil qilib keltirilyaptiki laqad alal mu'minina fihim min anfusihim. ata ayatihi va va yuallimuhum subhanahu taolo mu'minlarga ularni o'zlarini ichlaridan rasul jo'natgan ekanligini minnat qildi u rasul ularga Allohning oyatlarini tilovat qilib berardi va ularni poklardi tazkiya qilardi qalblarini poklardi va o'rgatardi kitobni o'rgatardi kitob va hikmatni o'rgatardi hikmatdan murod ulamolar ba'zi ulamolar hadis deyishgan ham oyatga e'tibor <laughs> beradigan bo'lsak Alloh Subhanahu va taolo Nabi sallallohu alayhi va sallamni bizning ichimizdan chiqardi bashariyatni ichidan chiqardi u zotni bir alohida farishta qilib tushirmadi nimaga bashariyatni ichidan chiqardi chunki u kishi ham inson u kishi qilayotgan ishlarni inson zoti oladi. va u kishi yetgan kamollikka ki inson harakat qilsa yetishligi mumkin albatta nabiylik darajasiga yetolmaydi va lekin u kishiga o'xshashligi mumkin va nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlariga xos xususiyatlari bor umuman insonlar yeta olmaydigan bu albatta istisno bo'lgan holatlar nabiy sallallohu alayhi vasallam ketma ket ro'za tutishligi va u kishiga tahajjud farz bo'lganligi yoki e ayollarni o'n to'rt o'n beshtalab olganliklari va u kishini ayollarini bizga harom bo'lishligi uylanishligimiz va hokazo bo'lgan nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlariga xos xususiyatlari bor inson bolasini sayida ekanliklari va undan tashqari nabiy sallallohu alayhi vasalami o'zlarini sunnatlari bor insonlar ergashsa amal qilsa bo'ladigan ya'ni u kishi ham inson va u endi tabiiyki nabiyga alohida mo'jizalar beriladi va olloh subhana taolo mo'minlarni ichidan jo'natdida bu narsani minnat qildi chunki olloh ularga bir ne'matni berdi hidoyatni berdi qarang qancha qanchalarimizga olloh hidoyatni bergan mana shu ne'matga shukur qildikmi johiliyat paytlarida yurgan edik zalolatda yurgan edik olloh alhamdulillah o'sha paytlarda jonimizni olmagan ekan alhamdulillah bizga bu dinini tanitib qo'yibdi mana bu narsaga hech shukur qildikmi va nabiy sallallohu alayhi vassallami hadislarini shu kunigacha saqlab keladigan rijollarni chiqardi bu narsaga hamd aytdikmi va nabiy sallallohu alayhi alam hadislarini tarjima qilib beradigan ulamolarni chiqardi bu narsaga hamd aytdikmi va nabiy sollallohu alayhi vassallamni qalblarimizga suyukli qilib qo'ydi bu narsaga hamd aytdikmi olloh bizni haqiqiy bir ne'matlar bilan burkab tashlaganki biz ko'rmay qoldik birodarlar shuning uchun bi ne'matlarni bir eslab o'tishligimiz kerak mana shu yerda o'rni kelganligi uchun aytib o'tdim va u zot sahobalarga oyatlarni o'qib berardi va ularni tazkiya qilib poklardiki qalblarini poklardi shuning uchun ba'zi bir ulamolar aytganki ilmdan oldin insonni qalbini poklashlik kerak haqiqatdan ham judayam bir asosiy qoida ilm o'qiyotgan odam o'zi qalbi poklangan bo'lishligi kerak birinchi o'rinda shirkdan kibrdan riyodan manmanlik ujub qalb kasalliklari borki mana shu narsadan mana bu insonlarga o'zi o'rgatayotgan odam pok bo'lishi kerak albatta hech kim gunohdan xoli emas lekin iloji boricha harakat qilishligi kerak karamli kishilarga o'xshashlikka harakat qilishlik kerak agarchi ularni mislachilik bo'lolmasak ham o'xshashlikka harakat qilishlikni o'zi bir karam hisoblanadi va ularga kitobni hikmatni o'rgatardi boshqa oyatda alloh subhan taolo rasulun min anfusikum azizun anittum Harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. alloh subhanahu va taolo mana shu tavba surasini juda bir chiroyli ko'rinishda tugatgan nabiy sallallohu alayhi vassallamni zikrlari bilan tugatgan nabiy sallallohu alayhi vasallam haqida alloh subhanahu va taolo aytyaptiki bataiq sizlarga o'zinglarni ichingizdan bo'lgan bir rasul keldi ey insonlar nabiy sallallohu alayhi vasallam 1400 yil oldin kelib risolatini o'rnatib ketdi mana shu narsani unutmaylik nabiy alayhi vasallam dinini komil qilib ketdi mana bu dinga ergashaylik mana shunda bizni saodatimiz mana shunda hayot bor va mana shunda izzat bor nabiy sallallohu alayhi vasallam shunday ediki sahobalarga yetgan ozorlar nabiy sallallohu alayhi vasallamni qiynardi og'irlik qilardi balki sahobalardan ham ko'ra nabiy sallallohu alayhi vasallamga og'irroq edi bu narsa a abiy sallallohu alayhi vasallam sahobalarga haris edimo'minina raufur rohim mo'minlarga bir rouf ra rohim judayam bir rahm shavqatli kishi edi hatto toifga borgan paytlarida jibril alayhissalom kelib buyuring mana shu ikkita toshni orasiga orib maydalab tashlaymiz degan paytida nabiy sallallohu alayhi vasallam man bularni qatl qilib o'ldirishlik uchun emas balki rahmat uchun keldim shoyad mana shularni aslablaridan avlodlaridan bir dinga xizmat qiladigan odamlar chiqsa deb aytdi nabiy sallallohu alayhi vasallam mana shunday de, bir rahmli zot bo'lgan davat bobida albatta va o'rni kelganda bu da'vatga qarshi chiqqanlarga qarshi nabiy sallallohu alayhi vassallam judayam shiddatli bo'lgan edilar va mo'minlarga nabiy vasallam juda ham bir yaxshiliklarni ilinishlikka xaris bo'lganida sahobalarga qancha sahobalarga ibn abboslarga muozlarga seni yaxshi ko'raman ey muoz har bir namozdan keyin ala zikrika va va shukrika husni keyinlohdeyishni unutmagin ibn abbosga ey g'ulom ihfad illahi degan duolarni o'rgatganligi nabiy alayhi vasallam qoidalarni o'rgatganligi tavhidni o'rgatganligi sahobalarga qancha qancha narsalarni o'rgatgani abu bakr roziyahu anhu do'st qilib tutganligi nabiy slou alayhi vasallam umar roziyahu anhuga islom ne'matini duo qilganligi usmon anhu ga moli bilan jannat sotib olishlikka imkon berganliklari zayt ibn sobitga ilm o'rgatganliklari ubay ibn kabga qiroat o'rgatganliklari va ali anhu ga qoziyat o'rgatganliklari va abdurahmon ibn avufga bashorat berganliklari Bilal ibn rabahga bashorat berganliklari va sanasak juda ham ko'p hatto abuzar roziyau anhuni amir bo'lib qolishlikdan nabiy alayhi vasallam bilardiki abuzorga amirlik bo'lmas edi shu ishni qilmagin dedi va mobiyaga duo qilganliklari ishini isloh bo'lishligini duo qilganliklari va hasan va husaynni nabiy nai alayhi vasallam bular ikkalasi jannat yigitlarini sayidi bo'ladi deganliklari fotimaga san o'limimdan keyin birinchi yetib borasan manga deganliklari oysha onamizga bir mehr ko'rsatganliklari hadisha onamizni yaxshi ko'rganliklari buni qanchasini sanasak judayam ko'p nabiy sallallohu ilom haqiqatdan mo'minlarga haris edi do'stlarini birodarlarini ko'rishligini xohladi va mana shu birodarlarni biz deb aytdi nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shunday zot edi vana nabiy sallallohu alayhi vasallam ummatga namozni vasiyat qildi va qancha qancha oxiri zamondagi bo'ladigan fitnalardan ogohlantirdi vaqanday qanday bir ajoyib nasihatlarni qilib ketdi u zotni hadisini o'qigan odam nubuvatni hidini sezadi hana bu hid shunday xushbo'yki u zotni nasihatlariga amal qilgan odam saodatda yashaydi va u zotni siyratini o'qigan odam juda yam bir yaxshi ko'radi qanday bir zot ekanki tarixda hech u kishini mislichalik zot o'tmagan va odam bolasini sayidi qilindi va nabiy sallallohu alayhi vasallam birinchi bo'lib jannat eshigini ochadi va katta shafoat ham u kishiga berildi va eng ko'p ummat mana shu kishini ummati bo'ladi sollallohu alayhi vasallam alloh subhan taolo boshqa oyatda vallohu yalamu innaka la rasuluh alloh taolo biladi albatta san rasulsan lekin mana bu munofiqlar mana bu kofirlar bilmaydi mana bu hobis bo'lgan kishilar sanashaning qandayligini bilmaydi muhammad deb alloh olloh taolo aytyapti mana bu saroyga xizmat qilayotganlar nabiy sollallohu alayhi vasallamni sunnatlaridan bexabar va mana bu jihotdan qochib jihodni yo'q deb hozirgi kunda deb yurgan kishilar nabiy sollallohu alayhi vassallamni manhajlaridan yo'llaridan uzoq bo'lgan kishilar va mana bu soqollarini qirib yurganlar nima desa soqol qo'yishlik sunnat deb yurganlar nabiy sallallohu alayhi vasallamni yo'llaridan ancha uzoq bo'lgan kishilar va bular nabiy alayhi vasallamni tanimaydi nabiy sallallohu alayhi vassallami tug'ilgan kuni kelgan paytida u kishiga nashidalarni aytib va lekin nabiy sallollohu alayhi vasallamni sha'nlari toptilgan paytda jim o'tiradiganlar nabiy nabiylalayhi vssallamni tanimaydi ula va nabiy sllallohu alayhi vasallamni ko'rinishiga o'xshashlikka harakat qilib va lekin sallallohu alayhi alayhisallami dushman qilib tutiglardegan kisilani tutmaydgan kisilar nabiy vasallamni tanimaydi bular shuning uchun nabiy sallallohu alayhi vasallamni bir tomonlama tanishlikni o'zi kifoya qilmaydi nabiy sallallohu alayhi vasallam faqatgina rahmatini bilishlikni o'zi kifoya qilmaydi nabiy sallallohu alayhi vasallam kofirlarga nisbatan qanaqa bo'lganligini ham bilishlik kerak nabiy alayhi vasallamni halimligini bilib turib va lekin bu yerda sallallohu alayhi vasallamni zohiri ham botini ham sunnatiga ergashmaydigan inson nabiy alayhi vasallamni tanimaydi alloh subhanaa taolo aytyapti albatta alloh biladi san rasulsan inshaalloh mo'minlar ham agar haqiqatda qalbini ochib dinni o'rganadigan bo'lsa albatta biladi nabiy sallallohu alayhi vasallamni haqiqiy rasul ekanliklarini haqiqiy rijol ekanliklarini haqiqiy oila boshlig'i ekanliklarini haqiqiy boshliq bo'lganliklarini haqiqiy bir birodarlarga rahmlik kofirlarga shiddatli bo'lganligini tushunib yetadi keyingi savolimiz yigirma to'qqizinchi savol ما معنى شهادة أن محمد رسول الله؟ أنا نبي صلى الله عليه وسلم ن الله رسول ذب شهادات بيرش لينا معنا نصنع ما؟ ما المؤلف رحمه الله والتصديق الجازم من صميم القلب المواطئ لقول اللسان بأن محمد عبده ورسوله إلى كافة الناس إنسهم وجنهم ويرد مؤلف رحمه الله يتبتك مملكة جنة خبران إلتوك وكافر لنا دوزة خزابة أغاق لانتروك هم دا Allohning izni irodasi bilan uni diniga chaqiruvchi va bir nurli chiroqdir Nabi sallallohu alayhi vasallam. qanday nurli chiroq desa haq yo'lni ko'rsatadigan bir nurli chiroq u kishi bizni yani mana shunday yo'lda tashab ketdi. Fayajibu tasdiquhu fi jami'i bihi min anba'i. Hamma xabarlarda xabar berilgan butun xabarlarni tasdiqlashligimiz vojib bo'ladi va oldinga o'tgan xabarlar ham keyingi o'tgan xabarlarni ham تسخلاش لكي مسكرك نبي صلى الله عليه وسلم ايد كان و حلال يوكي ديگن نرسلان حلال سانش لكي مسكرك و حرام ديگن نرسلان حرام ديش لكي مسكرك والامتثال والانقياد لما أمر به و نبي صلى الله عليه وسلم بيروغ لارجة بويسنش لك و قيترغن نرسلان تيرش لك و شريعته والتزام سنته في السر والجهر مع الرضا بما قضاه va u kishini shariatlariga ergashishlik va sunnatlarini sirli bo'ladimi jahriy bo'ladimi rozilik bilan alloh subhanaa taolo qazo qilgan roziligi bilan tutishlik va vataslimlhu va anna hiya toatullh va nabiy sallallohu alayhi buyruqlariga taslim bo'lishligimiz kerak chunki u kishini toatlari allohga bo'lgan toatdir va u kishiga bo'lgan masiyat allohga bo'lgan masiyatdir liannahu va chunki u kishi olloh tarafidan bo'lgan bir allohni risolatini yetkazuvchi kishidir va alloh subhanaa taolo hatto u kishi dinni komil qilguniga qadar va risolatni yetkazguniga qadar va omonatni berguniga qadar ummatini bir ochiq yo'lda tashlab ketguniga qadar u kishini jonini olgani yo'q nabiy sl layhi assallam shunday bir holda tashlab ketdikinabiy sallallohu alayhi vasallamni ummatini ochiq bir yo'lda tashlab ketdiki uni kechasi bir kunduzidek u yo'ldan faqatgina halok bo'lishlikka haqli bo'lgan odam adashadi xolos sog'lom odam nabiy alayhi vasallamni manhajidan adashib ketmaydi inshaalloh mana bu haqida keyingi savollarda ham gapirib o'tadi va boshqa lafzlarda keladiki isbatul risala li muhammadi sallallohu alayhi vasallam qoidasi shuki muhammad rasulullohni ma'nosi nima desa naby sllohu alayhi vasallamga risolatni isbot qilishlik ya'ni rasul ekanligini isbot qilishlik tasdiqlashlikda va nabiy alayhi vasallamni toatda yakkalashlik qanday toatda desa nabiy alayhi vasallam aytgan buyruqlari borku mana shunga bo'ysunishda faqatgina nabiy al alayhi vasallamga bo'ysunishlik chunki u kishiga itoat ollohga itoat degani u kishiga masiyat qilishlik ollohga masiyat qilishlik degani nabiy al alayhi salam havo u kishi havodan gapirmasdi va faqatgina vahiy bilan gapirgan muhammad ibn abduvahoh rahm xuddi mana shu ta'rifni bergan toatuhu fima amr buyurgan narsalarda unga itoat qilishlik ya'ni muhammad rasululloh deb shahodat berishlikni ma'nosini aytyapti buyurgan narsalarni itoat qilishlik va xabar bergan narsalarni tasdiqlashlik va qaytargan narsalardan qaytarishlik va allohga faqatgina uni din qilib bergan dinida ibodat qilishlik ya'ni allohni faqat o'sha buyurgan shariatida unga ibodat qilishlik mana shu muhammad rasululloh deb shahodat berishlikni ma'nosi bo'ladi bu yerda muallif rhulloh shu tasdiqlashligini o'zini aytib ketganligini sababi gapni kamroq qisqaroq qilishlik chunki bir tarafni aytishlik ikkinchi tarafi ham bor ekanligiga dalolat qiladi shuning uchun ham bir tarafini aytib kelgan demak uni ikkinchi tarafi ham bor deb o'zi odamlar tushunib olishligi kerak mana shu yigirma to'qqizinchi savolimizni javobi bo'ldi va nabiy sollallohu alayhi vasallamga toat qilishlik ikki qism bo'ladi toat qilishlik u kishini yuborgan xabarlarni tasdiqlashlik bitta toati ikkinchisi buyurgan buyruqlariga itoat qilishlik demak u kishiga itoat qilishlik ikki qismga bo'linadi aytaraman birinchisi u kishi yuborgan xabarlarni tasdiqlashlik mana shu itoati ikkinchi itoat bu hukmlariga itoat qilishlik ya'ni u kishini buyrug'igan buyruqlariga itoat qilishlik mana shu nabiy sallallohu alayhi vasallamga itoat qilishlikni ma'nosi bu o'ttizinchi savolimiz mana shu savolimiz bilan bugungi darsimizni tugatamiz ma shurut shahodati anna muhammadi rasululloh muhammadu rasululloh deb shahodat berishlikni shartlari nima biz yuqorida la ilahillallohni shartini sanab o'tdik sakkizta dedik va bu yerda ham musanif r ajoyib bir istifoda olganki boshqa kitoblarda bu narsa keltirilmagan faqatgina la illalloh sharti keltirilganda muhammadu rasulullohni sharti aytilmagan shayx mana shu yerda bir chiroyli istifoda olib kitobida savol qilib qo'ydiki muhammadi rasulullohni sharti nima endi haltuba shahdatulula ba birinchi shahodat mana bu ikkinchi shahodatsiz qabul qilinadimi

u ikkinchisini ham shartidir xuddi ikkinchisi birinchisiga shart bo'lgani kabi deyapti demak foyda olamizki la illaha illallohni sharti nechta işte, yettita yoki okay? qo'shimchasi no, bilan sakkizta xuddi mana shu shart hammada rasulullohni ham sharti ya'ni alayhi vasallamni bilishlik ilm yaqin qabul bo'ysunishlik ixlos sidiq muhabbat va allohdan boshqa kofir bo'lishlik ya'ni nabiy alayhi vasallamdan boshqa rasul yo'q ekanligiga e'tiqod qilishlikda undan keyin u kishidan keyin birinchisi nabiy alayhi vasallam bilishlik shubha qilmaslik bo'ysunishlik qabul qilishlik aytayotgan so'zlarini tasdiqlashlik va buyurgan buyruqlariga ya'ni sodiq turib berishlik va u kishiga ixlos qilishlik buyruqlariga ya'ni aytgan buyruqlariga ixlos bilan bajarishlik albatta ixlos alloh uchun bo'ladi va oxirgisi u kishini yaxshi ko'rishlik ya'ni ilmni yaxshi ko'rishlik mana shu iymondan hisoblanadi chunki biz yuqorida uchta narsa kimda bo'ladigan bo'lsa iymon halovatini topibdi Ayakon Allah ve Rasul ve ahabbilehimin masi wa huma. Allah ve Rasul başka narsalıdan. Unjes yok değil polişlikte. Diye ne manasınarsa Allah ve ne Rasul. Şu gayet tam Allah'ın adı rakobda. Allah ve Rasul dep kiltriade. Innamel müminunun, الذين آمنوا بالله ورسوله. Albet mümla Allah ve Rasulü iman kiltriya. Allah ve Rasul Allah ve Rasul dep. Jüdem kab kilad. Diye manasın şartla unyam şarte. laylalloh sharti muhammad rasulullohning sharti ikkalasi bir xil bo'ladi ekan va o'zini o'rniga qarab ma'nolarini tushunib olsa bo'laveradi mana shu bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz alloh subanaa taolo xatolarimizni o'zi kechirsin albatta inson xatodan xoli emas va to'g'ri chiqqan joylari alloh subhan taolodan xatolari ta mandan va shaytondan alloh barchalarimizga foydali ilm bersin va ilmlarimizni o'zi manfaatli qilsin va manfaatli bo'lgan ilmlarni o'rgatsin zararli ilmlardan o'zi saqlasin va qattiq qalbdan ijobat bo'lmaydigan duodan va qabul bo'lmaydigan amallardan o'zi saqlasin va barchalarimizni yani mana shu shahodatiyni ustida vafot qilishlikni shahid bo'lishlikni nasib aylasin